Assalomu alaykum. Mana ro'shlarimiz ham chiqibdi. Urgutda. Marhamat, kelaverasizlar. Ajoyib bo'libdi. Ro'shlarimiz zo'r chiqqan mana. Yozgi mollar. Zo'r, hamma sharoit bor. Ro'shlarimiz ajoyib chiqqan. Urgut revoshlaridan nima deysiz, qani? Urgutdan. Tabiiy rivoj kerak. Ha. Yeyish kerak aka. Yeyish kerak, faqat yeyish kerak, ha? Bo'ldi. O'z vaqti, ayni vaqti. Gap yo'q, ey. Вообще zo'r bo'pti. Saxirga? Mana Urgutga marhamat. Вообще zo'r. Yo'q, YouTube'ga. YouTube'ga. Saxirni yo'q qiluvchi narsa deng, kelib ye deng. Bo'ldi. Ha. Hoji bu qani biron nima deng qani? Saxirga? Saxirga davo. Aha. Ko'proq yeyish kerak. Urgutga marhamat, kelasizlar. Mana ajoyib rivojlarimiz chiqqan. Mana. Bunaqalar yiliga bir marta chiqadi bu rivojlarimizdan. Mana bo'ldi, ana. Rivojlardan qayerda rivojlari? Qayerda rivojlar? Javob yeng qani. Mana. Oq deyishadi, tuzlab yeyishadi. Rozi bo'ling. Mana Urgutga marhamat, kelaverasizlar. Ajoyib. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Urgut rivojlariga marhamat. Bunaqasi bir marta bo'ladi, bir yilga bir marta.